Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tavobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda murakkab tarkibli dori vositalar haqida so'z yuritib yakunlagan edik. Ba'zi she'riy misralarni ham sharh berdik. Unda bemor nafsiga juda berilgan bo'lsa shifo topishi qiyin, kasallikka duch bo'lishi aniq degan edik va agar johil bo'lsa, unda ham tabibning foydasi tegishi qiyin degan edik. Agar demak nafsiga berilgan ochko'z bemor bo'lsa, unga bir shifo bo'lishi mumkin bo'lgan dorini topish ham qiyin degan edik. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu she'r borasida ma'nosi jihatidan ikki xil yerni misol keltirgan edilar. Bir yerki u o'zida suvni yaxshi ushlab qoladi va o't o'lanlarni undiradi va ikkinchi yerki o'sha o'zida suvni ushlamaydi va hech narsa unda unmaydi. Bu go'yoki o'sha qalbi ochiq Allohni hidoyatini qabul qilishga tayyor bo'lgan qalblarki, ular bu ilmni oladi va undan foydalanadi. Ikkinchi insonlarki, ular Allohni va uning ne'matlarini inkor qiladi, payg'ambarlarini inkor qiladi va ushbu ilmlardan bebahra qolishadi. Bugungi darsimiz dori vositalarining miqdorlari haqida. Alloh qodir qilgancha keltiramiz ma'lumotlarni. Shunday narsa ma'lumki, belgilanganki, agar dori vositasi juda kuchli qizdiruvchi effektga, shunday bir samaraga ega bo'lsa, yoki juda sovutuvchi bo'lsa, yoki juda bir ta'sir qiluvchi, unday holatlarda ularning juda oz miqdordagi katta bo'lmagan qismi yetarli bo'ladi. Shuni foydalanish kerak, oz miqdorini. Agar vaziyat butunlay teskari bo'lsa, agar biror bir dori vositasining shifo effekti, davolash samarasi yuqori bo'lmasa, unda yetarli miqdorda, ko'proq miqdorda qo'llash kerak. Va teskarisi. Tushunarliki, ba'zi dorilar samarasi kam bo'lsa, uni miqdorini ko'paytirish kerak. Samarasi kuchli bo'lgan dorilarni miqdorini kamaytirib berish kerak. Ya'ni bu yerda har bir bemorga, holatiga, kasalligiga va dorining xususiyatiga qarab biz uning miqdorini individual ravishda bemor uchun belgilab berishimiz kerak. Davom etadilar, Imom Suyuti aytadilarki, shuningdek, agar a'zo oshqozondan juda yiroqda joylashgan bo'lsa, ya'ni davolash lozim bo'lgan a'zo uzoqroqda bo'lsa oshqozondan, unda ko'proq dori vositasidan foydalanish kerak. Agar u yaqin joylashgan bo'lsa, unda kamrog'ini qabul qilish kerak. Ya'ni bu yerda aynan oshqozon ichak orqali beriladigan dori vositalar nazarda tutilmoqda. Ularni so'rilib, yaqinroq boradigan joyiga qarab uning miqdorini belgilash lozim demoqdalar. Endi shu bilan birga hozir zamonaviy nuqtai nazardan biz qon tomirga, mushakka jo'natuvchi dorilarni olsak, ular to'g'ridan to'g'ri katta qon aylanish doirasiga tushsa, o'sha a'zoga yetib borishi yana ham osonroq bo'lar. Oshqozondan so'rilgan mahsulotlar ham jigar orqali o'tishini inobatga olish kerak. Ba'zi mahsulotlarni inaktivatsiya faolligi o'zgarishi mumkin jigardagi jarayonlar tufayli, bularni hammasini inobatga olinish kerak. Ularning bir qismi farmakokinetikasida bilamiz, qanchadir vaqtda peshob orqali chiqishi, safro orqali, ichak orqali chiqishi va hokazo, bularni hammasini zamonaviy tibbiyotda ham inobatga olinadi. Mana bu yerda esa tabobatda ham mana shu dori vositalarini qaysi a'zoga ta'sir qilishiga qarab, demak oshqozon ichakdan o'taydigan bo'lsa, uning miqdorini
bilishimiz lozim deyilmoqda. Shuningdek, boshqa bir holatlar bo'lishi mumkinki, agar a'zo juda sust bo'lsa, juda holati uni qabul qilishga qiynalgan a'zo bo'lsa, bunda dori vositasining juda oz miqdori qabul qilinadi. Agar a'zo kuchli bo'lsa, ko'proq qabul qilishga moyil bo'lsa, unda teskarisi, ya'ni ko'proq miqdorda dori bersa bo'ladi. Yana shuni aytish mumkinki, agar oshqozon to'lgan bo'lsa, to'lib turgan bo'lsa, unda kuchliroq dori vositasini qo'llashimiz mumkin. Agar u juda ham to'lmagan bo'lsa, aksincha kuchsizrog'ini. Endi bu yerda o'sha taomlarni ichidan o'tib hazm bo'lishiga ham bog'liq va oshqozonga ta'sir qilishiga ham bog'liq. Agar oshqozonda taom kam bo'lsa, unga dori, demak, oshqozonga qattiq ta'sir qilishi mumkin. O'shaning uchun unga kamroq beramiz. Taomi to'lib turgan bo'lsa, demak, kuchliroq dori vositasini beramizki, u o'sha, demak, aks ta'siri kamroq bo'lar va yaxshi ko'proq singishga bizga maqsadga muvofiq bo'lar. Agar siz mana shu narsalarni tushungan bo'lsangiz, dedi muallif, shunga amin bo'lingki, barcha dori vositalari, siz qo'llayotgan dori vositalari yangi, yaqinda olingan va yaxshi bo'lishi lozim sifati jihatidan va ya'ni eskirib qolgan dori vositalarini ishlatmang deyilmoqda. Yangi, misol uchun damlamalar o'sha vaqtda aytaylik tayyorlangan bo'lsa, bu yerda ular tez buzilishini inobatga olib, har gal yangi tayyorlab turgan afzal deyilmoqda. Ba'zi dori vositalarini saqlanishini uzoqroq saqlashga qaratilgan qo'shimchalar qo'shilganda, ularni, demak, uzoqroq saqlashimiz mumkin. Lekin bu yerda umumiy aytilmoqdaki, o'sha yangi holatdagi dori vositalarini qo'llang va albatta Allohdan yordam, madad so'rang. Ayting, Allohdan, buyuk Allohdan o'zga kuch qudrat egasi yo'qdir. La havla va la quvvata illa billah deyilgan bo'lish kerak bu yerda va shundan so'ng siz davolashishga kirishsangiz bo'ladi deganlar. Demak, mana shu shartlari ham muhimdir. Shifo Allohdan deb, Allohdan o'zgada kuch qudrat yo'qdir. Alloh hamma narsaga qodir zot. Allohning o'zidan yordam so'ragan holatda, bemorga shifo berishini so'ragan holatda siz bemorni davolashga kirishing deyilmoqda. Bu yerda mana shu mana bu qasd, ahd, mana shu niyat juda muhimdir va bunda Allohga suyanish bordir. Allohning bergan ne'matlarini aqlli ravishda qo'llash bilan biz inshaalloh bemorlarni tuzalishiga erishamiz. Alloh shifo berguvchidir. Biz bir sababchi, ushbu dori vositalari ham bir sababchidir. Mana shu bilan dori vositalarining miqdorlarini belgilash haqida ma'lumot kelgan ekan, biz mana shu bilan hozircha kifoyalanamiz. Keyingi mavzu bu murakkab dori vositalar borasida ba'zi qayd va e'tiroz, ba'zi bir keltirilgan ma'lumotlarni o'qiymiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.